Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida Spark rusumli transport vasitasi haydovchisi yo'lda ketayotgan piyodani urib yuborib, voqea joyidan qochib ketdi. Viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasida ushbu yo'l transport hodisasini sodir etgan shaxs aniqlandi. Yo'l transport hodisasi insonlar hayoti va mol-mulkiga zarar yetkazadigan holat. Asosan yo'l harakati qoidalari talablari buzilganida harakat ishtirokchilari beparvolik bilan harakatlanish xavfsizligi talablariga e'tiborsiz bo'lgan vaqtda yuzaga keladi. Agar haydovchi bunday hodisani sodir etib voqea joydan qochib ketsa-chi, unda bu hodisa jinoyatga aylanadi. Ohangaron tumanidagi yo'l transport hodisasi bunga misol bo'la oladi. Joriy yil 13-dekabr kuni soat taxminan 21:45larda Toshkent viloyati Ohangaron tuman hududidan o'tgan Olmaliq Toshkent avtomobilini 0-kilometrda noma'lum transport vositasi yo'lni o'rtasida harakatlanib ketayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan va voqea joyidan qochib ketgan. Aksariyat hollarda bu kabi hodisalar xodimlarning tinimsiz mehnatlari, qidiruv va surishtiruv ishlari natijasida fosh etiladi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv surishtiruv ishlari natijasida va kuzatuv kameralarida olib borilgan kuzatuvlar natijasida ushbu yo'l transport hodisasini 1996-yilda tug'ilgan Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida yashovchi fuqaro tomonidan Spark rusumli transport vositasida sodir etganligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan Ohangaron tuman tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi va 117-moddalariga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jinoyat fosh etildi, ammo o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilmaganligi oqibatida piyoda tan jarohati oldi. Soat 10:20 orasi Olmaliqdan qaytayotgandim. Yo'l o'rtasida odamni ko'rdim. Yo olib qochdim. Bu palasiga o'tdim. Ichib olganmi bilmayman, yo'l palasining o'rtasiga kelayotgandilar. Oynam uchun xira, oynam xira. Yo'lni ko'rmay qoldim. Yonga olib qochdim, yon balkon yon tegdi. Shu yig'inlar shok holatga tushdim. Shu bilan o'zim bilmay qoldim. To'xtamasdan ketib qoldim keyin. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'llarda hushyor bo'ling, chunki ko'cha hamisha tasodiflarga to'la.